Argentina, Fransiya, Jahon Chempionati 2022 finalchilari. Kutganmidingiz? Ha do'stlar, mana shu jamoalar finalda o'ynashadi. Kechagi bahslar va final o'yini haqida bugun atroflicha suhbatlashamiz. Assalomu alaykum. Kuni kecha ikkinchi yarim finalchilar o'rtasidagi bahsdan so'ng biz finalni, ya'ni finalga chiqqan jamoaning nomiga ham oydinlik kiritib oldik. Demak, Fransiya terma jamoasi Jahon chempionatida ketma-ket ikkinchi marotaba finalda o'ynaydigan bo'ldi. Marokash milliy terma jamoasi sensatsiyalar bilan mana shu bosqichgacha yetib kelgan edi va kechagi bahsda Fransiyaga qarshi o'ziga xos syurprizlarni taqdim etishi kutilgandi. Biroq baribir Fransiyaning imkoniyatlari yuqori ekanligi aytilgandi va mana shu faktorlardan kelib chiqib Fransiya baribir o'zining o'yinini namoyish eta oldi. 5-chi daqiqadayoq kiritilgan gol Marokashning rejalarini buzib yubordi deyishimiz mumkin. Marokash bu o'yinda ham himoyaviy taktika bilan o'yinni boshlashni maqsad qilgandi. 5ta himoyachi bilan boshlandi o'yin va 5-chi daqiqada kiritilgan Teo Hernandezning goli esa aytib o'tganimizdek Marokashliklarning rejasini butkul buzib yubordi va Fransiyaning rejasi bilan kechdi bu yog'iga o'yin. Gol o'tkazgach Marokash ham oldinga o'tishni boshladi. 5ta himoyachidan 4ta himoyachiga o'tildi. Hujumga e'tibor qaratildi. Fransiya esa aksincha aqlli o'yin namoyish etdi va mana shu aqlli o'yin evaziga ham yakunda natijaga ega bo'ldi. Himoyaviy o'yinni ham o'ynashga uyalmadi Fransiya. To'pni Marokashga berib qo'ydi. Qarshi hujumlarda o'ynashga ham harakat qildi. Ya'ni oldingi o'yinlardagi Fransiyani ko'rmadik. Total ustunlik qiladigan Fransiyani ko'rmadik. Ammo natija olib keladigan Fransiyani ko'ra oldik. Ikkinchi gol ham kiritildi va ikkinchi gol aslida o'sha Marokashning butkul ochilib ketganligi va Fransiyaning qarshi hujumlardagi faolligi evaziga kiritildi desak ham to'g'ri bo'ladi. Va eng qiziqarli jihat ham shundaki, Marokash ushbu o'yinga qadar bitta avtogolni inobatga olmagan. Birorta ham gol o'tkazmagandi. Shu holatgacha yetib kelib, mana shu o'yinda ikkita gol o'tkazishining o'zi ham aynan Fransiyaning chinakamiga finalga chiqishga haqli jamoa ekanligini ko'rsatib berdi. Va Fransiya terma jamoasi o'z tarixida 4-chi marotaba finalda o'ynaydigan bo'ldi. Oldingi 3ta finalning 2tasida g'alaba qozongandi. O'sha 1998-yilgi final hamda 2018-yilgi mundan oldingi finalda qatnashib chempionlikni qo'lga kiritgandi jamoa va faqatgina 2006-yilgi finalda o'sha Italiyaga qarshi Zidanning kalla qo'ygan chempionatidagina penaltilar seriyasidan italyanlarga mag'lub bo'lgandi ular va mana endi 4-chi marotaba finalda o'ynaydigan bo'lsa, natija qanday bo'lishini albatta finaldan so'ng bilib olamiz. Finaldagi raqib esa bu endi Argentina, Messi boshchiligidagi terma jamoa, Lionellar boshchiligidagi terma jamoa desak ham to'g'ri bo'ladi. Lionel Messi, Lionel Scaloni, jamoa bosh murabbiyi Fransiya bilan albatta o'ziga xos taktikalarni, sxemalarni o'ylab qo'ygan bo'lsa ham ajab emas. Endi Fransiyada baribir aqlli o'yinning guvohiga aylanyapmiz. O'sha Yevropa muhiti, Yevropacha bir fikrlaydigan futbolchilar baribir o'ziga xos aql bilan o'ynaladigan bir o'yinlarni namoyish qila olishadi. Argentinada ham aslida xuddi shunday vaziyat. Ularda ham aqlli o'yin bor, ammo ko'pincha ko'proq ishtiyoq ularda yuqori ekanligini alohida ta'kidlab o'tishni istagan bo'lardim. Aynan Argentinani chempion qilishdan ham ko'ra hozir ayni paytda Messini chempion qilish vazifasi nazarimda argentinalik futbolchilarda ham, butun mamlakatda ham mana shunday bir asosiy maqsad bor bo'lsa ham ajab emas. Hozir ayni paytning o'zida Argentinada, butun Argentinada bayram qilishyapti. Aynan o'sha Messining futbolkasi vertolyotlarda butun mamlakat bo'ylab aylantirilyapti va asosiy urg'u baribir aynan Messiga qaratilayotganligi ham balki bir o'ziga xos holat bo'lishi mumkin. Qani do'stlar, mana shu jamoalarning endi biz finalini ko'ramiz. Fransiya, Argentina, Yevropa va Janubiy Amerika terma jamoalari va Messi, shuni aytib o'tish lozimki, o'sha 2014-yilgi finalda ham o'ynagandi. Germaniyaga qarshi bahsda terma jamoada, ya'ni Argentina terma jamoasida chempionlik uchun asosiy kuch imkoniyatlar bor edi. O'sha finalda chempion bo'lish uchun ham terma jamoada imkoniyat yetarli edi, ammo Germaniyaning omadi kelgandi. Endi to'g'ri, Germaniya kuchli o'yin ham namoyish etgandi. O'sha Braziliyani 7-1 hisoblarida mag'lubiyati, bundan oldingi o'yinlardagi yirik natijalar Germaniyaning kuchini belgilab bergandi, lekin finalda Germaniya bilan tengma-teng o'ynagandi, ammo imkoniyatni boy bergandi o'sha bitta gol evaziga va yana shuni ham
şekilde bo'lish lozim ki 2014-yilgi finalda Messi baribir 8 yil avval bir buncha yosh futbolchi edi. U shunchaki futbolchi sifatida o'zini namoyon qila olardi xolos. Mana endi hozirga kelib esa u chinakamiga Argentinaning sardori va chinakamiga terma jamoaning yetakchisiga aylana oldi va mana shu faktorlar o'ylaymanki terma jamoaning katta bir yutug'i bo'lsa ham ajab emas. Messi ayni paytda nafaqat jamoa uchun o'ynaydi, nafaqat o'sha davlati uchun o'ynaydi, balki o'zining ham o'sha oxirgi chempionati ekanligini, o'zining ham barcha titullarni qo'lga kiritgan, faqatgina mundial titulli yo'qligini sezgan va mana shu titulni ham qo'lga kiritishga uringan holda o'z o'yinini namoyish etadi va borini beradi deb o'ylayman. Oxirgi o'yin, bundan keyingi mundialda baribir o'ylaymanki Messi qatnasha olmasa kerak. Buni uning o'zi ham yaxshi tushunib turibdi. Shuning uchun ham borini berib maydonda harakat qiladi. Tarkib super darajada Argentinada. Shu zaxirasini ko'ryapmiz. Martinez, Dybala, Di Mariyalar bor va yosh o'yinchilar yetishib chiqyapti. Alvarezlarning o'yinini ko'ryapmiz. O'ylaymanki, mana shunday tarkib bilan, mana shunday ishtiyoq bilan Argentina Fransiya bahsida aynan Janubiy Amerikaliklar yaqqol favorit sifatida o'ynaydi. Ammo Fransiya ham menimcha bo'sh kelmasa kerak. Hech kim kutmagandi Fransiyani bu bosqichgacha yetib kelishini. Endi Argentinani taxmin qilganlar ko'p bo'ldi finalgacha. Chiqishini, lekin Fransiyani hech kim kutmagandi. Uning jamoaning yo'qotishlarini juda ko'p gapirdik. Juda ko'p yo'qotishlar bo'ldi fransuzlarda va Didier Deschamps shuni ko'rsatib berdiki, o'sha yo'qotishlar bilan ham o'sha mavjud futbolchilardan kelib chiqib, yaxshi bir yangicha taktikalarni, yangicha uslublarni o'ylab topib, yaxshigina bir jamoani shakllantirsa bo'lishini isbotladi. Lekin Fransiyaga baribir ko'pchilik ishonmagandi. Aynan tarkib nuqtai nazaridan kamchiliklarning borligi, shuningdek, Millatlar Ligasida Fransiyaning ketma-ket mag'lubiyatlari, Didier Deschamps'ni mana endi terma jamoadan ketadi deb turgan paytida, birdan mana bu chempionatda yana faollik namoyish eta olishim, bu ham bir o'ziga xos taqsinga sazovor bo'lgan jihati deyishimiz mumkin. Demak, bizni oldinda ikkita o'yin kutyapti. Aynan 18-dekabr kuni Lusail stadionida Jahon chempionatining final o'yini bo'lib o'tadi va bu o'yindan avval esa bir kun oldin Xorvatiya va Marokash o'rtasidagi 3-chi o'rin uchun kechadigan bahs ham bizni kutib turibdi. Endi albatta finaldan oldin 3-chi o'ringa ko'pchilik muxlislar unchalik e'tibor qaratishmaydi, unchalik muhim emas deyishadi, ammo nazarimda bu o'yin ham bir o'zgacha o'yin bo'la oladi. Fransiya hamda Argentinaga mag'lub bo'lgan jamoalar 3-chi o'rin uchun baribir harakat qilishadi. Balki Xorvatiyaning 3-chi o'ringa unchalik ham xohishi bo'lmasligi mumkin, chunki jamoaning asosiy maqsadi bu finalga chiqish edi. Finallarga chiqib yurgan jamoa, lekin Marokashda baribir motivatsiya saqlanib turibdi. 3-chi o'rin ham bu Afrika jamoasi uchun eng maksimal natija hisoblanadi va ularda ishtiyoq anchagina yuqori bo'lsa ham ajab emas, lekin Xorvatiya ham baribir 3-chi o'ringa harakat qilib ko'radi. Final esa endi bu alohida mavzu, alohida voqelik va taxminlar turlicha bo'lishi mumkin, lekin men bu o'yinga 50-50 degan bo'lardim. Ya'ni Fransiya ham Argentinaning ham imkoniyatlari tengma-teng, lekin baribir ko'pchilik tomoshabinlarning istagi deymizmi yoki turlicha qarashlardan kelib chiqib aytadigan bo'lsak, baribir Messiga bo'lgan simpatiya Argentinaning imkoniyatlarini biroz yuqoriroq planga chiqarayotgan bo'lsa ham ajab emas. Lekin bu tomonda Mbappe kabi futbolchisi bor bo'lgan, unchalik maydonda ko'rinmaydigan, lekin asosiy ishni qilayotgan Griezmanndek futbolchisi bor bo'lgan Fransiyani ham unutmaslik kerak. Ushbu o'yinlar haqida yana batafsil hali gaplashamiz va atroflicha suhbatlashamiz. Human.uz sayti va YouTube kanalimizni uzoqlashmang. E'tiboringiz uchun rahmat. Ko'rishguncha.